Qiziljonlar, sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, 3-katalogdan kompaniyamiz shunaqa zo'r narsa chiqaryapti, chunki bu yog'iga bahor. Bahorda bilasizlar, bundoq ko'chaga chiqsanglar, havo zo'r bo'ladi. Havo zo'r bo'lgandan tashqari har safar yaxshi iforlar keladi. Atirgul iforlari, siren iforlari. Kompaniyamizda shunaqa zo'r новинка lar chiqaryapti. Сиреновый набор, гель для душа si, мист для тела, suvini, shampuni, hamma набор, atirgulli, piyolli shunaqa zo'r набор lar chiqaryapti. Bemalol заказ qilishinglar mumkin bo'ladi. U yog'iga hayit, 8-mart bayramlarimiz oldinda yaqinlaringlarga ham zo'r-zo'r sovg'alar berishinglar mumkin bo'ladi. O'zim ham juda ham kutyapman, yangi katalogdan сразу xarid qilib olaman deb sizlarga ham maslahatim, chunki bahorda odamdan boshqacha ifor deb, qishlarda o'tkirroq narsalar sepamiz, to'g'rimi? A bahor kelganda odam shirinroq, сладкий roq, gulliroq nimadirlar sepgisi keladi. O'shaning uchun kompaniyamiz ham faslga qarab turib, bizaga kayfiyatga qarab turib zo'r narsalar chiqazib beradi. Kutinglar, zo'r новинка larimiz chiqyapti.